Lekin hurmatli aziz o'rtoqlar, bugun mana xudo xolosa 2-iyulda, yozda 2-kunda turibmiz. Mana qarang, gulosorlarda tepadan qanday ko'rinyapti mana biz. Buni mana bunaqa jarayonda o'sha videolarda ko'p ko'rganmiz chet ellarda. Texnikani qarang. Butun jarayonni qarang mana texnikalarda uzilyapti mana. O'sha zamonaviy texnika mana uzish nimalarini qarang. Balatga shot qo'yilish kerak bizda. Degan narsa bo'lardi, yo'q, shotibas mana o'zini traktor texnika. Qo'lni ko'tarib qo'ying aka, mana. Mexaniklarimiz. Qaraysizlar mana. Yaxshi. Mana ishchilarimiz mana nimani qilishi, terishadi, mazza qilib. Muammo yo'q. Uzr. Qarang endi. Bu yerda uzr. Muammo yo'q, uzishda buni qarang mana. Mana pokutka. Rabmerlar uzilyapti, tepada turib uzilyapti. Bormanglar. Mana. Boshlarman. Mana. Tepadagini uzilaveradi. Mana, bormanglar qizlar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana. Yaxshi, rahmat. Bormanglar, bormanglar. Sizlarni dunyo bo'yicha mana o'g'il qizlar ko'rib turadi. Mana gilaslarimiz. Sizlarni deb qo'ying. Olamiz mana, olamiz sizni ham. Mana gilaslarimiz. Mana. Bormanglar, qalaysiz? Gapiring. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Gaplaringizni nima deysiz? Bilmaymanda. Sizlarda har yili ish bo'ladi, tinimsiz. Olma, o'rik, gilos, mat, anasi shaftoli. Terilaveradi. Terladi, mevalar. Qo'ylar olinaveradi har kuni. Har kuniga ish. Sog' bo'linglar. Qarib hormang endi. Ha, assalomu alaykum. Bu yerda nima bo'yapti bizda endi? Nima jarayon ketyapti bu? Terish jarayoni, terish jarayoni hozir mana qizlar terishyapti. Yig'in terim, yig'in terimni tezlashtirish uchun biz mana shu texnikalar bilan hozir terimni yo'lga qo'yib oldik. Ha, ha. Pastdan mana yuqoriga ko'tarib tushirishib, pastga yuqori kerak bo'lsa yuqori terishadi, pastroq kerak bo'lsa pastdan terishadi. Endi hozir pastga tushamiz endi, pastga pas etiladi endi. Qarang. Hozir mana yuqoriga terib bo'lamiz. Pastga tushamiz. Keyin yana ketaveramiz. Yuqoriga pastga, yuqoriga pastga. Terish operativni bo'lar ekanda buni qarang, bemalol tepaga chiqib mana. Keyin eng asosiysi katta-kattasini kalibri degani, o'sha doni kattasi terilaverar ekan mana. Mana yashiklarni qo'yib qo'yib o'sha. Qarang. Chiroyli katta bo'lib ketibdi, yurasa 32, 35 bor. Qo'y. Otasiga rahmat, qarang. Bu Sambi degan sort. Sambi, Sambi. Hozir terilyapti. Qormanglar qizlar. Ashurali Karimov kanali. YouTube'da. Yaxshimisizlar, hormanglar. Charchamayapsizlarmi? Oho, abetkalay bo'yapti. Mana deb sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shashlik keling. Bo'ldi, bo'ldi. Ashurali Karimov kanali ko'ring. Sizlar qayerdan? Jonboy. Oxinboyevdan. Qayerdan? Oxinboyev. Oxinboyev, Jonboy. Mana qarang, shuncha odam qarang. Ishni qarang. Traktor to'g'ri olib, 1 2 3 4 10 ta traktor bor. Qoyil. Sog' bo'ylar. Mana bag'da yana bag'da traktor qaradi. Zo'r jarayon, sog' bo'ylar mana. Shunaqa ish tashkillaganlarga otasiga rahmat. Mana qarang, bulardan finalga qo'yib. Qalaysiz? Yelib ko'rdim yaxshi. Qarang endi bular. Jarayonni qarang. Ana gilaslarni qarang. Yuraring, yuraring. O'ta chiqib. Qarang. Ana gilaslar. Hormanglar. Ana gilos, ana gilos. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Hormanglar. Sizlar kinoga olib qo'yi. O'zlarini ko'rib yurasizlarda, hormanglar. Yaxshimisizlar? Qalaysizlar? Mana endi. Hormang. Bo'ldi, bu. Albaniya ham olamiz. Qarang. Bejal, bilet yo'qmi? Yo'q.
Ana mehnat, ana iş, acayip. Sağlıklar, ben bu çerçeve mehnat ama bu seyem. Şuna kadar mehnat kaç halkımız var, sağ, fahırlanamız. İşte, işte, işten kovmaydı halkımız, adli halkımız var. Sağlıklar, salamat boylar. Buralımız yine kalp koyamam. Kahtırçılar, bana. Ormeyler. Aleyhisselam. Ormeyler. Ana. Şöyle öyle görüyorum. Teknik alışken. Bu tepeki köterlerde var. Yuvana geç kalırken. Bunu uğrarken. Hayır. Bana teriş cerayonu. Teriş, terim dikir. Kale yapız olur. Bana dilostlarımızdan abiyonda kaçı dilak görürsek pastaki numarada telefon numaralarımız var. Kongro kılıp ve malol meyvelerden kardor bulsa kardor bulsa meyvelerden ekspertke terifleri uğramış. Bizler bana hazır sot yapıyoruz. Şimdi meyveden gerek bulsa bana hazır sambeli teri yapıyoruz. Sambeden ki 3 gün 4 gün 5 günler bir haftalar uzak olan bir hafta vakti var. Lapin skina navlarımız tayyorluştu boşlaydı. Don olasa abiyomda bor. Bor. Kerak bo'lsa aromat qilasizlar. Ha, gulos kerak bo'lsa mevasidan. Xardorlarga. Ko'chatidan ham. Ko'chatidan ham bor, mevasidan ham bor. Bor. Ey sog' bo'ling, salomat bo'ling. Buni qarang. Sizlar sog' bo'ling. Ey rahmat, omon bo'ling. Salomat bo'lib, mana shu Ashurakani boyagi YouTube kanalidagi barchaga sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Ey rahmat mana. Bitta eng asosiysi shu o'sha haliga YouTube'da o'zim ko'rardim, shunaqa uzishchi texnikalar mana o'zimizda ham bor ekan, zanachat. O'zbekistonimizda ham juda katta o'zgarishlar, yangiliklar ko'p, harakat bor. Mana biz faqat Oltiariqda uzum deb o'tirganimiz bilan qolgan joydagilar shoptoli, mana gulostir rivojlantirishyapti, zo'r. Biz endi Oltiariqda ko'zimizga uzum ko'rinadi xolosda, hamma joyga uzum ekimiz keladi. Lekin yo'q, mana adirlarda o'sha ana gulostlarni qarang. Otasiga rahmat bana. Zo'r go'zal mevani qarang mana. Oh, mana uni qarang endi. Uqti. Qoyil. Uni qarang. Bizde 100 ta adam bolsa gerek terimçiler. 300 ta 350 ta oldu. Hadi 350 ta adam ter yaptı. Künye de hazır bana 40 tonla 50 tonla ter yaptı. Künye 40 50 tonla. Künye 40 50 tonla. Hayırlı. Ana, etişki asan, lakin bu 50 tonla glas. Bir de ketten arsa. Ammatını versin. Sağ boylar. Salamat boylar. Ne olsa ya. Ana biz de şuna kayan gelirler ortağına. Karın, hasıldı karın. Gilos'ta, Gilos'ta anonsu turist jarayonu, yığım, terim, masofası kısa. Şunun için operatif ne buluş? Operatif ne buluş gerek bana. Bir haftanın içinde hazır to lapin skinalarımız pişkençim. Hazır bana bu sambi sortumuzda yığıp, terip. Çöyge koyup.
joyiga qo'yishimiz kerak. Xaladenlikka. Xaladenlikka, ha. Xaladenlikdan eksportga ham o'sha birdan, ya'ni uni yashikka urib mashinani o'rtayapmiz ham birdan furaga. Ham qisqa, lekin daromadi zo'r. Qisqa furada ko'p odam ishlatib, ha, shunga operativni bo'lib, shu uchun odam sonini ko'paytirganmiz. Terimchilar Jonboydanmi yo O'smatdan keladimi? Jonboy hozir mana terimchilarimiz bizlarda Bulung'ur, Jonboy, G'alloroldan, Jizzaxdan ham kelishyapti. Terim mavsumiga bizlar har joydan odam jalb qilamiz. Marhamat kelingizlar deb hammalarga aytamiz, kelishadi. Har joydan. Ular o'zlari o'sha moslashgan shu gilos terisi bilishadi. Tajribasi bor. Rahmat. Gilos terimi hozir ular hammasi har yili mana shu terimga keladigan ana ular. Ishchilarimiz. Ha. Ish oqtarib yurmaydi. Eng asosiy qiyin bas ekan. Texnikada yuryapti, teryapti, ish baraka qilyapti ekan. Zo'r. Sog' bo'ling mana. Texnikachimiz ham, traktorchimiz kelyapti mana. Buni ham olib qo'yaylik. Ya. Qo'yel mana. Salom, salom. Mana bular. Oh. Ana. Hormaylar. Yaxshi mislar. Ana. Qoyil. Nima bo'lsam, kam bo'lmasin. Yana bir bora shunday vatanimiz borligiga Xudoga shukr. Mana 6 metrlik shparelar, nimaga desam bu tepaga chiqar ekan. Mana bizda stoyka beta shparelar deydi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Bo'ldi qiz shekilli, yo yana kelishadim hozir. Obetga nechida? Ha, hozir uje. Obet nechida endi obet? 12 da. Bo'ldi, bo'ldi. Bizga ham farq. Farq bu ekomiz obet qilganmiz yo'q hali. Obet qilamiz mana. Obetni ham bizlar shular bilan birga qilamiz. Qaray, mana chiroyli manzarani qarang. Men turoq kuni kelib bunga nechta shoti kerak, uch oyoq kerak deyodim bu, lekin mana texnikada bo'laverar ekan. Terishni qarang mana. Terish jarayonini. Terish jarayonini. Ashur aka, mana olaveramiz, mana shu yerdan terib olaveramiz. Eng yuqorisini ham terishimiz muammosiz mana. Muammosi yo'q. Buni narvon qo'yib, yuqoriga chiqib tushishimiz shart emas. Mana chiroyli gulaslari bor. Barglarini yulmaymiz. Toza qilib teramiz. Pullari ham yaxshi, oyliklari yaxshi. Bugun dachalarga ham olib ketasizlarmi yegani? Beradimi axir? Beradi, berganda. Yetakchi qancha yetakchi yetayiz. Ha, ha. Bu yerga olsa, dachalar sizni bitta olib olsa bo'ldi. Ha. Biroz yegani bo'laveradi. Ha, shu. Mana shu glasni sotib olib beramiz dachalarimizga, bolalarimizga. Shuning uchun mehr bilan teryapmiz. Bu yerda yozib ish bo'ladi. Ishlarda ham ish bo'ladi. Bu yerda ish umuman to'xtamaydi. Yaxshi, oilamizga ham daromad toparamiz. Yaxshi. Shu yerda oilamiz boqamiz. Bo'ldi endi ketamizmi? Ha, pastni ham teramiz. Mana gilaslar, mana. O, tepalarda qoldi. Mana. Mana, mana. Bo'ldi.
Bular olib qo'yiladimi bunisi yo turaveradim. Bular olib qo'yiladi. Bular alohida bozorda. Ha. Zo'r 29 30 kalibr. 32 kalibr bo'lmoq. Kimga kerak bo'lsa katta paket bular. Obligatoriy. Nima bo'laveradi deng. Qayting qizim. Qoching. Ana. Ya bu yerim undiz. Ana. Buni ham torting. Nari arqani ham torting. Ha, bularni tormizi bor ekan, bossa lekin chiqar ekan. Toy, buni tormizini bossak, hala bo'ladi. Qarang. Xolas hozir. Buni qarang mana endi. Texnikani qarang. Toy. Ana. Nega beri? Oldimi ketdikmi endi? Ay, yetchan so'mayman. Yechingda buni. Bo'ldimi ketdikmi endi? Endi ketamiz, topshiramiz. Arqaga tushib olamizmi, keta olaylikmiz ham? Tushamiz, tushamiz. Bo'lamizmi? Bo'ldi. Sog' bo'linglar. Dam charchamay, omon bo'ling. Qizlarni xafa qilmay, aylantirib yuravering. Traktorda aylansa ishlaymiz. Yoshligimizda traktorda Shohmardonga borardik. Qaysi kralda chiqmadi aka? Ashuralik qaraymiz.